o'rta. Hani oldingi qarzimni ham 2-3 kunda yopib ketaman. Mana shu yog'ingdan berib turgan, uyga ovqatga yoqmayapti-da. Unaqa qaragan Shokir, jonga tegib ketding-ku. Salla uch ochganmanmi bu yerda? Oldingi eski qarzingni yopgin. Menga qara, o'rta tuzumisan? Ye, xolasan, tinchmisan? Bu yer Shokir yomon o'sib tushadi. Nechta pul qarzi bor o'zi? 500 mingdan oshib ketgan qarzi. Menga qara, hammani oldi izza qilmagin, sen ham o'rta olgin-ku. Mana 100 dollar olganda nimadir kerak bo'lsa borib, bergan shu o'rtog'imizga qiynalgan paytida. Menga qara, Shokir. Sen shu yerda ishlasam, kimga qarash o'rta? Yo'q, ustun kir bo'ladi, o'rtoq. O'rtoq ustun kir bo'lsa, lekin qalb kir bo'lmasin. Ketdi yur. Mana der, shtrafnoyga olib bormay qo'ya qolinglar. Bolalarimni shu bilan boqaman. Qonuniy chora ko'rmasam bo'lmaydi, hurmatli haydovchi. Jarimangizni amal qilish muddati o'tib ketgan, 60 kundan. O'shaning uchun mashinangizni vaqtinchalik jarim maydoniga joylashtiramiz. Men bor hozir gapingdan bo'ldim. O'rtog'im mashina kirada yuradi, arendaga olgan. Sen ozgina qiynaladi. Shuni jarim maydonchasiga tiqmay qo'ya qolinglar, komandir. Mayli, joyida to'lab ketsalaring, jarim maydoniga. Bo'ldi, men to'layman. Rahmat, komandir. Ketdi o'rta. Menga qarang, okay, mana bularning 56-58 razmerlari bormi? 58-56 ni bog'lasang, qotdi uysang-ku. Yaqinda Shokirning shukrona kuni o'rta, o'shaning uchun o'nmas. Bog'lasang qimmat narsani. Shokir kiyimi farqiga bormaydi-ku. Sen uchun do'st qadri qanaqaligini bilmadim-ku, lekin mana do'stim bundan ham qimmatli, bundan ham yaxshisiga arziydi. Voy, yangi mashinalar morro bo'lsin. Menga qara, o'rta, buni Shokirga oldim. O'rta, sen ham pul top, aql topmagansan deb. Nima qilasan shu kambag'al bechorani? Menga qara, namich iching qora o'rta. Sen menga dunyoni eslatib tursang, u menga qiyomat desa dedi o'rta. Sizlar ham shunaqa qiyomatli do'stingiz bormi? Videoni storiyaga qo'yib tarqatib qo'ysangiz esdan chiqmasa. Rahmat.